Hayot aka. Bo'ladi, xo'jayin, assalomu alaykum. Hamma kelgan mijozlar ko'ngliga qaranglar. Xo'p, Hech bo'ladi. kim Ilhom osh markazidan norozi bo'lib ketmasin. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Bo'pti, давай. Xo'p. Keling aka, keling. Assalomu alaykum. Keling, xush kelibsiz. Ilhom osh markazi shumi? Ha, Ilhom osh markazi shu. Ketgan xo'jayininglarmi? Ilhom akani aynan o'zlari bo'ladi. Mana qarang. Bugun mani nomimda man o'tirgan bolalar bor. Xo'p. O'shalarga mani nomimdan osh suzib berasiz, xo'p? Yo'q, Keyin man xo'p. o'chirib turganlarga ham. Xo'p. Keyin o'zingiz ham ochga o'xshayapsiz. O'zingizga ham bir porsiya, xo'p? Xo'p. Mani nomimdan giray bugun. Xo'p. Sog' bo'ling. Sizga ham oshmi? Bir porsiya komplekt bo'lsin, xo'p bo'ladi. Xo'p, hozir. Ey, Ro'shan, to'xta, osh suzmay tur. Hozir bitta klient keldi, saxiy ekan, конкретный. O'tirganlarga, tashqarida turganlarga hammaga mani nomimdan osh bergin deyapti. Menga ham bitta porsiya komplekt qilib bergin deyapti. O'zimga ham bitta, o'zim yeydigandan qilib berasan, bo'ptimi? San suzib tur, men hozir tashiyman, bo'ptimi? Tez faqat. Okajon, kamchilik bo'lmadimi? Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling aka, maza qildik biz ham, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, sizdan 560 ming so'm ekan, 550 ming so'm bersangiz bo'ladi. Nimaga? Aka, 22 ta odamga osh suzildi. Undan tashqari o'zingizga komplekt qilindi. Men ham komplekt yedimda, aka, senga 10 ming so'm minus qilib yubordik, aka. Aka, O, pulim yo'q edi. Tushunmadim. Hazillashyapsizmi? Ari xo'jayininglarmidi, Ilhom akami? Ha? O'sha odam aytdi, hech kimni dilini og'ritmanglar dedi-yu aka. Xo'p, shunga kim to'laydi shuncha pulni? Uzr, endi pulim yo'q. E, Assalomu alaykum. ya keling. Ya keling, aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Ilhom osh markazi. Ha, Ilhom osh markazi. Halam 20 mingdan. Hali 20 ming so'm. Aka, bugun ko'p emas. U ikkitasiga, anunga, manga chiroyli qilib hisob bering, nomini Grek. Ovoni ikkitasiga, ovoni bittasiga. Keyin sizga, to'g'rimi? Ha. Mangachi? Ha yo'q, aka, sizni qoningiz to'ysa to'polon qilib tashlar ekansiz.